Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Men Xayrullayev G'iyosiddin. Bugun siz bilan kimyo fanining asosiy tushunchalari mavzusiga taalluqli DTM testlari bilan tanishamiz. Bugungi testlarni yaxshi o'zlashtirish uchun sizdan kimyoning asosiy tushunchalari nazariy mavzusini yaxshi o'zlashtirganlik talab qilinadi. Demak, siz bilan birinchi testimizni ko'rishni boshlaymiz. Natriy atomining haqiqiy massasi topilsin. Demak, natriy atomining haqiqiy massasi deb bu yerda natriyning absolyut massasi nazarda tutilyapti. Elementlarning nisbiy atom massalari Mendeleyevning davriy sistemasida tasvirlanadi. Elementlarning nisbiy atom massalarini topish uchun ularning absolyut massasini bir massa atom birligiga, ya'ni 1.66 -27 kilogramga bo'lish kerak edi. Demak, elementlarning Mendeleyev davriy sistemasidagi nisbiy atom massasidan foydalanib, biz uning absolyut massasini hisoblashimiz mumkin. Demak, natriyning Mendeleyev davriy sistemasidagi nisbiy atom massasi 23. Demak, 23 sonini 1.66 -27 kilogram soniga, ya'ni bir massa atom birligiga ko'paytiradigan bo'lsak, natriyning absolyut massasi kelib chiqadi. Demak, bu qiymat 38.18 -27 kilogramga teng. Demak, bu javob A variantda berilgan. Demak, bu testimizning javobi A variant hisoblanadi. Endi ikinci testimizga e'tibor berasiz. Molekulalarning nisbiy molekulyar massalari molekula tarkibiga kirgan atomlarning nisbiy atom massalari yig'indisiga teng. Elementlarning nisbiy atom massalarini Mendeleyevning davriy sistemasidagi qiymatlaridan olamiz. Demak, natriyning nisbiy atom massasi 23 ga teng. 4 ta natriy atomi bo'lganligi uchun molekula tarkibida 23 ni 4 ga ko'paytiramiz. Plus ikkinchi atom fosforning nisbiy atom massasi 31 ga teng. 2 ta fosfor atomi bo'lganligi uchun 2 ga ko'paytiramiz. Kislorodning nisbiy atom massasi 16, 7 ta bo'lganligi uchun 7 ga ko'paytiramiz. Plus endi suv molekulasining nisbiy molekulyar massasini alohida hisoblab olamiz. Bunda vodorodning nisbiy atom massasi 1 ga teng. 2 ta vodorod bo'lganligi uchun 2 ga ko'paytiramiz va kislorodning nisbiy atom massasi 16 ni qo'shamiz. Bu 18 suvning nisbiy molekulyar massasini beradi. Kristal gidrat tarkibida 10 ta suv molekulasi bo'lganligi uchun bu ifodani 10 ga ko'paytirib olamiz. Hosil bo'lgan misolda ishlaydigan bo'lsak, 446 soni kelib chiqadi. Demak, natriy pirofosfatning nisbiy molekulyar massasi 446 ga teng ekan. Bu javob bizda B variantda berilgan. Demak, testimizning javobi B variant ekan. Uchinchi testimiz. Oltingugurt 4 oksidining bitta molekulasi massasini gramda toping. Demak, test variantlari keltirilgan. Bu testni ishlash uchun birinchi navbatda oltingugurt 4 oksidining moliar massasini hisoblab olamiz. Moliar massa xuddi nisbiy molekulyar massa singari topiladi, faqat molekulaning gramlarda ifodalangan qiymati edi. Demak, oltingugurt 4 oksidining moliar massasi 64 gram taqsim molga teng. Biz bilamizki, har qanday moddaning 1 molida 6.02 -23 dona molekula bo'ladi. Demak, 1 mol oltingugurt 4 oksidida, ya'ni 64 gram oltingugurt 4 oksidida 6.02 -23 dona molekula bor ekan. Bizda test savolda berilyaptiki, oltingugurt 6 oksidining bitta molekulasini massasini hisoblang. Demak, bitta oltingugurt 4 oksidi molekulasining massasini topish uchun gramda oltingugurt 4 oksidining massasi 64 gramni tarkibidagi molekulalar soniga, ya'ni 6.02 -23 ga bo'lib yuboramiz. Shunda bitta oltingugurt 4 oksidi molekulasining massasi gramda kelib chiqadi. Demak, bu 1.06 -22 gram kelib chiqar ekan. Demak, bu A variantda berilgan. Demak, to'g'ri javob A varianti ekan. Keyingi testimizga e'tibor beramiz. 55.5 gram malaxit necha mol keladi? Demak, bu testda modda miqdorini topish so'ralyapti. Moddaning miqdorini topish uchun moddaning berilgan massasini moliar massaga bo'lish kerak edi. Demak, bizga moddaning berilgan massasi 55.5 gram.
Malaxitning malyar massasini hisoblab olamiz. Demak, bunda 222 gram taqsim mol kelib chiqadi. Moddaning miqdorini topish uchun berilgan massasini, ya'ni 55.5 gramni uning malyar massasiga 222 gram taqsim molga bo'lamiz. Bunda 0.25 mol kelib chiqadi. Demak, 55.5 gram malaxitimiz 0.25 mol keladi. Demak, bu testimizning javobi B javob ekan. Beşinci testimizga e'tibor beramiz. 5.6 gram kaliy gidroksiddagi mollar soniga to'g'ri keladigan natriy gidroksidning massasi topilsin. Demak, bu masalada shunday savol qo'yilyaptiki, 5.6 gram kaliy gidroksid necha mol kelsa, xuddi shuncha mol natriy gidroksidning massasini hisoblang deb savol qo'yilyapti. Demak, bizga natriy gidroksid va kaliy gidroksidning malyar massalari berilgan. Birinchi navbatda kaliy gidroksidning miqdorini topamiz. Miqdorni topish uchun massani malyar massaga bo'lish kerak edi. Natriy gidroksidning massasi 5.6 gram, malyar massasi 56 gram taqsim mol. Demak, bunda 0.1 mol kaliy gidroksid mavjudligi kelib chiqadi. Demak, xuddi shuncha mol natriy gidroksidning massasini topamiz. Modda massasini topish uchun berilgan miqdorni malyar massaga ko'paytirish kerak edi. Demak, natriy gidroksid 0.1 mol, natriy gidroksidning malyar massasi 40 gram taqsim mol. Demak, 0.1 ni 40 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 4 gram natriy gidroksid borligi kelib chiqadi. Demak, bu testimizning javobi D javob ekan. 2-chi testimizni tahlil qilamiz. 4 gram metanda necha dona molekula va necha dona atom bor? Demak, birinchi o'rinda metanning malyar massasini hisoblab olamiz. Demak, metanning malyar massasi 16 gram taqsim molga teng. Endi metanning miqdorini hisoblab olamiz. Kimyoda masalalarni hisoblash vaqtida moddalarning miqdorini molga o'tkazib olish bizga qulaylik tug'diradi. Demak, 4 gram metanda uning malyar massasi 16 ga bo'ladigan bo'lsak, 0.25 mol metan borligi kelib chiqadi. O'z-o'zidan ayonki, har qanday moddaning 1 moli tarkibida 6.02 10^23 dona molekula tutadi. Demak, 1 mol metanda ham xuddi shuncha molekula bor. Endi 0.25 mol metanda necha dona molekula borligini topish uchun proporsiya hosil qilamiz. Demak, 0.25 mol metanda x deb belgilab olamiz. X ni hisoblash uchun 0.25 molda, ya'ni metanning miqdorini Avogadro soniga ko'paytiramiz. Bunda 1.505 10^23 soni kelib chiqadi. Demak, 4 gram metan tarkibidagi molekulalar sonini hisoblab oldik. Endi bizdan atomlar sonini ham so'ragan. Demak, 1 mol metanimizda 5 mol atom bo'ladi, ya'ni bitta uglerod va 4 ta vodorod atomi. Demak, 1 mol metanda 5 mol atom mavjud. 0.25 mol metanda x mol atom mavjud deb yana bitta proporsiyani hosil qilamiz. Demak, bunda x ni topish uchun 0.25 ni 5 ga ko'paytiramiz. Bunda metan tarkibidagi, ya'ni 0.25 mol metan tarkibida 1.25 mol atom mavjudligi kelib chiqadi. Bizda atomlarni donada so'ragan. Shuning uchun 1.25 mol atomni Avogadro soniga ko'paytirib yuborsak, ularning donadagi soni kelib chiqadi. Demak, bu 7.525 10^23 ga teng ekan. Demak, 4 gram metan tarkibida 7.525 10^23 dona atom tutar ekan. Demak, bu testimizning javobi A javob bo'ladi. 7-chi testimiz. Demak, 1.75 mol xlor 5 oksidi va 0.75 mol marganis 7 oksididagi atomlar sonining nisbatini toping. Demak, 1 mol xlor 5 oksidi molekulasi tarkibida 2 ta xlor atomi, 5 ta kislorod atomi bor. Demak, jami bo'lib 7 mol atom mavjud. 1.75 mol xlor 5 oksidida x ta atom mavjud deb olamiz. Demak, proporsiyani ishlaydigan bo'lsak, 12.25 mol atom mavjudligi kelib chiqadi 1.75 mol xlor 5 oksidida.
İkinci oksit tarkibidagi atomlar sonunu ham xuddi shunday topamiz. 1 mol marganis 7 oksidida 2 ta marganis 7 ta kislorod jami 9 mol atom mavjud. 0.75 mol marganis 7 oksidida x 2 deb belgilaymiz undagi atomlar sonini. Demak, bu proporsiya ishlanadigan bo'lsa, 6.75 mol atom mavjudligi kelib chiqadi 0.75 mol marganis 7 oksidida. Endi ikkala oksid tarkibidagi atomlar nisbatini topish uchun atomlarning eng kichigiga ikkalasini ham bo'lib yuboramiz. Demak, 12.25 ni 675 ga 675 ni o'ziga bo'lamiz. Bunda 1.8 ga 1 nisbat kelib chiqadi. Demak, 1.75 mol xlor 5 oksidi va 0.75 mol marganis 7 oksididagi atomlar nisbati 1.8 ga 1 ekan. Demak, bu E javobda berilgan. Keyingi testimizga e'tibor berasiz. 0.2 mol XO2 tarkibli birikma 9.2 gram keladi. 1 mol X2O5 necha gram keladi? Demak, bu masalada noma'lum X elementning 2 ta oksidlari berilgan. Birinchi oksidning miqdori 0.2 mol va uning massasi 9.2 gram. Biz mana shu ma'lumotdan foydalanib noma'lum elementni topib olishimiz mumkin. Buning uchun moddaning molekulyar massasini topish formulasidan foydalanamiz. Moddaning massasini uning miqdoriga bo'ladigan bo'lsak, moddaning molekulyar massasi kelib chiqadi. Demak, XO2 tarkibli oksidimizning molekulyar massasini topish uchun uning massasi 9.2 gramni, uning miqdori 0.2 molga bo'ladigan bo'lsak, 46 gram taqsim mol, ya'ni XO2 tarkibli noma'lum oksidning molekulyar massasi kelib chiqdi. Oksid tarkibida 2 ta kislorod atomi mavjud, demak uning massasi 32 gram bo'ladi. Molekulyar massa 46 dan 32 gram kislorodni ayiradigan bo'lsak, X noma'lum elementimizning massasi 14 kelib chiqadi. Demak, nisbiy atom massasi 14 bo'lgan elementimiz bu azot elementi ekan. Demak, o'z-o'zidan ayonki X2O5 tarkibli moddamiz bu azot 5 oksidi ekan. 1 mol azot 5 oksidi, ya'ni azot 5 oksidini molar massasini hisoblab qo'yamiz. 14 ko'paytirilgan 2 plus 16 ko'paytirilgan 5 barobar 108. Demak, 1 mol X2O5 tarkibli moddamiz 108 gram kelar ekan. Bu E javobda berilgan. Endi moddalarning kimyoviy formulalari asosida hisoblashlarga doir masalalar bilan tanishib chiqamiz. Demak, ammoniy dixromatdagi elementlarning massa ulushlarini foizlarda hisoblang. Modda tarkibidagi elementlarning massa ulushlarini foizlarda topish uchun modda tarkibidagi element massasini moddaning umumiy massasiga, ya'ni molar massasiga bo'lib 100 ga ko'paytirish kerak. Demak, birinchi navbatda ammoniy dixromatning molar massasini hisoblab olamiz. Ammoniy kationi tarkibida bitta azot atomi bor, 14 va 4 ta vodorod atomi bor. 4 ta vodorod atomining massasi 4 bo'ladi va ammoniy kationidan 2 ta bor. Shuning uchun 14 plus 4 ko'paytirilgan 2. 2 ta xrom atomi bo'lganligi uchun bitta xrom atomining nisbiy atom massasi 52 ga teng. 2 ta xrom atomi bo'lganligi uchun 2 ga ko'paytiramiz, 104 gram xrom bor. 7 ta kislorod atomi bo'lganligi uchun kislorodning nisbiy atom massasi 16 ni 7 ga ko'paytirsak 112 gram kislorod borligi kelib chiqadi. Ammoniy bixromatning molar massasi demak 252 gram taqsim molga teng. Birinchi bo'lib azotning massa ulushini hisoblaymiz. Buning uchun molekula tarkibidagi azotning jami massasini, ya'ni 14 ko'paytirilgan 2, 28 ni 252 ga bo'lib 100 ga ko'paytiramiz. Bunda 11.11% azot kelib chiqadi. Vodorodning massa ulushini ham xuddi shu tartibda, xromning va kislorodning massa ulushlarini ham xuddi shu tartibda hisoblaymiz. Hisoblashlarni amalga oshirganimizda ammoniy bixromat tarkibida 11.11% azot, 3.17% vodorod, 41.27% xrom va 44.44% kislorod mavjudligi kelib chiqyapti. Demak, bu ammoniy bixromatning miqdor tarkibi ham hisoblanadi. Endi keyingi testimizga e'tibor berasiz. Quyidagi moddalar tarkibidagi xlorning massa ulushi ortib borish tartibida joylashtiring. Demak, bizga xlorning 5 ta tuzi berilgan. Bular kaliy xlorid, kaliy gipoxlorid,
kaliy xlorid, kaliy xlorat va kaliy perxlorat tuzlari. Bu tuzlar tarkibidagi xlorning massa ulushini ortib borish tartibini har bitta modda tarkibidagi xlorning massa ulushini hisoblamay turib ham topish mumkin. E'tibor beradigan bo'lsak, kaliy xloriddan kaliy perxloratga tomon moddaning molekulyar massasi ortib boradi. Ya'ni kaliy xlorid tarkibida kislorod atomi mavjud emas, gipoxlorid tarkibida bitta, xlorid tarkibida ikkita, xlorat tarkibida uchta va kaliy perxlorat tuzi tarkibida to'rtta kislorod atomi bor. Demak, moddalarning molekulyar massasi ortib boryapti. E'tibor beradigan bo'lsak, har bitta tuz tarkibida bittadan xlor atomlari mavjud. O'z-o'zidan ayon bo'ladiki, xlorning massa ulushi moddalarning molekulyar massasi ortib borishi tartibida massa ulushi kamayib boradi. Demak, bu yerda moddalar tarkibidagi xlorning massa ulushi ortib borish tartibi 5 dan 1 ga tomon boradi. Demak, xlorning massa ulushi eng kichik bo'lgan modda bu kaliy perxloratdir. Demak, bu testimizning javobi 5, 4, 3, 2 va 1 tartib bu moddalar tarkibidagi xlorning massa ulushi ortib borish tartibidir. Demak, javob D javobi bo'ladi. Endi keyingi masalamizga e'tibor berasiz. Agar biror moddaning miqdor tarkibi foizlarda bizga berilgan bo'lsa, o'sha moddaning eng oddiy empirik formulasini keltirib chiqarishimiz mumkin. Demak, tarkibi 16.1084% natriy, 4.1196% uglerod, 72.172% kislorod va 7% vodoroddan tashkil topgan moddaning eng oddiy formulasini topish qo'yilgan bo'lsin. Demak, bunda modda tarkibida x ta natriy, y ta uglerod, z ta kislorod va n ta vodorod bor deb belgilab olamiz. X, y, z va n nisbatlarini topish uchun moddalarning berilgan foiz miqdorlarini ularning Mendeleyev davriy sistemasidagi nisbiy atom massalariga bo'lamiz. Demak, 16.1084 ni natriyning nisbiy atom massasi 23 ga, 4.1196 ni uglerodning nisbiy atom massasi 12 ga, 72.172% ni kislorodning nisbiy atom massasi 16 ga, 7% ni vodorodning nisbiy atom massasiga 1 ga bo'lamiz. Bunda 0.7, 0.35, 4.545 va 7 nisbatlar kelib chiqdi. Hosil bo'lgan sonlarni ichida eng kichigiga bo'lib olamiz. Demak, bu 4 ta sondan eng kichigi bu 0.35 ekan. Demak, 0.7 ni 0.35 ga, 0.35 ni 0.35 ga, 4.1545 ni 0.35 ga va 7 ni 0.35 ga bo'lamiz. Shunda 2, 1, 13 va 20 nisbat, ya'ni bizda x, y, z va n indekslarining qiymati kelib chiqdi. Demak, moddamiz tarkibida 2 ta natriy, 1 ta uglerod, 13 ta kislorod va 20 ta vodorod atomlari bor ekan. Demak, bu moddaning formulasi kristal soda, ya'ni natriy karbonat tarkibida 10 molekula suv tutgan kristal tuzimizga to'g'ri kelar ekan. Kimyoviy formula bo'yicha hisoblashlarga taalluqli keyingi testga e'tiboringizni qaratamiz. Demak, tarkibida 65.67% kislorod bo'lgan natriy sulfat X molekula suv tutgan kristal gidratdagi X ni toping deb savol qo'yilyapti. Demak, kristal gidrat tarkibidagi kislorodning massa ulushi kristal gidrat tarkibidagi jami kislorod massalari yig'indisining kristal gidratning molekulyar massasiga nisbatiga teng. Bu masalani ishlash uchun kislorodning massa ulushini birdan kichik sonlarga aylantirib olamiz. Uning uchun 65.67% ni 100% ga bo'ladigan bo'lsak, bizda kislorodning massa ulushi ulushlarda, ya'ni 0.10000dan 6567 kelib chiqadi. Demak, mana shu sondan foydalanib tenglama hosil qilib olamiz. Endi kislorodning massa ulushi 0.10000dan 6567 ga teng. Yuqoriga kislorodning massasini yozib olamiz. Natriy sulfat tarkibida 64 gram kislorod bor, suv tarkibida esa
16 ko'paytirilgan x gram kislorod bor. Natriy sulfat kristal gidratning jami massasi esa natriy sulfatning massasi 142, x mol suvning massasi esa 18 x gram bo'ladi. Demak, mana shu tenglama asosida biz x ni hisoblaymiz. Buning uchun 0.10000 dan 6567 sonini 142 plus 18 ga ko'paytirib chiqamiz. Demak, 142 ga 0.6567 sonini ko'paytiradigan bo'lsak 93.2514 va plus 18x ni ko'paytiradigan bo'lsak 11.8206x kelib chiqadi. Barobar 64 plus 16x. Bir noma'lumni tenglama hosil bo'ldi. Endi tenglamani ishlash uchun ma'lum hadlarni bir tomonga, noma'lum hadlarni esa ikkinchi tomonga o'tkazib olamiz. Demak, x dan x ayrilib minus 4.1794x hosil bo'ladi. Ma'lumdan ma'lum ayrilib minus 29.2514 hosil bo'ladi. X ni topish uchun 29.2514 sonini 4.1794 ga bo'lamiz. Bunda x imiz 7 kelib chiqadi. Demak, noma'lum tarkibli kristal gidrat tarkibida 7 mol suv mavjud ekan. Demak, bu bizda D javobda turibdi. Hurmatli o'quvchilar, shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr.